Elbette Allah ve onun farişteleri Nabi'ye salavat aytidirler. Ey iman keltirgenler, siz ham unga salavat ayting ve salam yubaring. Ahzob surası 56. ayet. Rabiul avval oyini bütün dünya musulmanları intizar kutadılar. Çünkü bu ayda alemlerge rahmet, insanların en afzali, güzel ahlaklar sahibi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tevellüd topganlar. Bugün Toshkent şehri Olmazor tumanidagi İmam Buxoriy cami masjidida ham o'zgacha fayz, o'zgacha shukuh. Çünkü bu munavvar maskanda bir necha daqiqalardan so'ng Mavdud-i Sharif o'qiladi. Mo'min musulmonlar Alloh taoloning rahmatidan Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning shafoatlaridan umidvor holda ibodatgohning keng ochiq darvozasidan o'tib xonaqohga oshqishadi. Xonaqohda yig'ilgan jamoat Mavlud-i Sharif o'qilishini va Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga salovat-i shariflar aytishni intizor kutishmoqda. Nihoyat orziqib kutilgan daqiqalar. Ulamolar Mavlud-i Sharif o'qishga kelishadilar. Menga eng ko'p salovat aytgan kishi shafoatimga eng haqli bo'ladi. Hadis sharifdan. Mavlud xonlar Mavlud-i Sharifni o'qib payoniga yetkazadilar. Barcha duoga qo'l ko'taradi. Sidq bilan, ixlos bilan qalbdagi ezgu niyatlar duoga jo qilinadi va qo'llar yuzga surtiladi. Dunyoda tinchlik bo'lsin, yurtimizda tinchlik, xotirjamlik bo'lishini Alloh o'zi nasib etsin. Ana shunday tinchlik, xotirjamlikda Allohni Mavlud-i Sharifning barokatidan nasibador bo'lgan qalblar taskin topib,
Tillar Alloh taologa hamd aytib, yig'ilganlar bir-birlarini ushbu muborak kun bilan muborakbod etib, qalblarda shodlik, yuzlarda nur bilan kimdir uyiga, kimdir ishga oshiqadi. Ha azizlar, Alloh taolo barchamizni mag'firat qilib, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning shafoatlariga noil qilsin. Iymonimizga quvvat, dunyoga tinchlik, yurtimizga farovonlik, xalqimizga to'kinchilik, farzandlarga kamol bersin.